Hozir bizga mana Xitoydan bir mehmon kelib qolgan ekanlar, sizlarga hozir bir gapiradilar. Ha, yo. Ha, Mana Xitoyli akamiz nima deyaptilar? Shunaqa zo'r joyda gaz, svet, suvi bor, 10 sotli yer. Mana mahalla zo'r, kengina 6 sotli yer. Men bor uzr, adashdim. Sal endi Xitoychani ancha bo'lar gap eshitmay. 6 sotli yer, 10 ta xonasi bor ekan. Hozir ko'rsatamiz, yer hisobida berib yuborayotgan ekanlar. Adreslari, narxlarigacha etar ekanlar. U. Mana boshida yuboraman. Oshxonasi ekan, nima? Oshxona xonasi bor ekan. Yuringlar, mana hovli. Kelishtirib, arzoro qani. Hoyda. O. Mana Xitoyli akamizni bir tekshirib ko'ryaptilar, qanaqa ekan bu, mana qaranglar. Ha. Qayerda hoyda? Dedi u hoyda. Ana tovuq xonalari bor deyaptilar. Vabshe mana keklik xonalari bor, 3 ta pastda xona bor, bu yoqda tepada 4 ta, obshi 10 ta xona, gaz, svet, suvlari bor. Qani bir suvni ham tekshirib bormish qilib suv qani? Qani? Voh, yeye. Voh, sekin abi. Sizlarda suv ham yo'q bo'lsa kerak bu yoqda. Suv yo'q. Akam bor ekan, kam ekan ana. Yuringlar, hozir tegib polni podval, qani operator bir tushib ko'rsatib qani? Xitoyli aka bir o'zingizdan tushib ko'rsating, xalqim tushunadi. PlayStation o'zingizlarning ideyalarga qarab qolgan narsa qilishingiz mumkin, juda ham keng, 3 metr balandligi, bu yoq natijada patolog o'zingizlarning ideyalarga bog'liq bu yoq. Aziz do'stlar, Baxtiyor aka bilan mana O'zbekim uylari sizlar uchun ajoyib xonadonlarni ko'rsatmoqdamiz. Halol hammasi va qo'ng'iroq qilinglar mana shu raqamlarga va nima qilaman yo'q deydim o'pti. Reklamaga qo'yishmoqchi bo'lsa, yuringlar yorug'likka chiqib boringlar, birinchi uy joylarni ko'rsatib, reklamaga qo'yishmoqchi bo'lsa, tepadagi nomerlarga aloqaga chiqinglar, pastdagi joyi egasiniki. Bu yerda 6 sotli ekan, 10 ta xonasi bor ekan, yer hisobida berib yuboryaptilar. Narxi ham unaqa qimmat emas. Adres qatta buni desanglar, qaranglar, bu yerda 4 ta xona, hozir ko'rsataman. Adresi Toshkent shahar, Sergeli rayoni, Mustaqillik ko'chasida. Zo'r, bemalol bu yerda ani quruvchilar bor. Olib 3 ta 4 ta xonadan quvorsanglar ham bo'ladi. Tegi podval, lekin ovosanglar ham bo'ladi. Narxi ham qimmat emas. Hozir yerlar ham bilasizlar botlarda. 20 ming bo'lib ketgan sotiga. Kiringchi operatorlar, shu yerdan bir ko'rsatib, ichkari tarafi spalniya ekan, kiringlar bir ko'rsatib. Sherzod pozitiv endi kanalimizda birga. Xitoylar ham ko'rar ekan, xitoychalar bir obzor qiringlar. Mana qaranglar, zo'r, remontlari yaxshi. Mana gullar. Qaranglar, ko'karib. Значит, gullar o'sayaptimi? Gul o'sgan joyda aura zo'r degani. Olib qolinglar. Olib qolinglar. Bu yerda 2 ta xona, past tarafda spalniyani endi ko'rsatmay qo'ya qoldik. Bu yerda ham 2 ta xona, ichida saluzdel xonasi bilan ekan. Yuringchi, sher pozitiv. Sher ukamizni ham kanallariga kiringlar. Yoqimli ishtaqa. Bemalol. Bunda men to'g'ri, 就是一些人呢，我只管这，我只管这。Şu turup tura qoling. Bu yerda ichkarida spalniya ekan, u yoqdan ko'rsatmay qo'yamiz. O'tam bir xil shunaqa razmer deb. 5ga 4,5 ga 5,5 metrlik kattagina xona ekan. Endi bu yerda mana dush kabinasi bor ekan. Sert yoqing, opa, sert. Opa, qani? Pastda. Qatta ekan pastda bu yerda.
Demana bir adı söyledi bari. Hoppa. Çamda vay çan çiz çuşu ne? Togu şadı ya. Cilik yaxşı dostu zor. Mana bemalol bitta oila joylashuvsa bo'ladigan ikkita xona sanuzel xonalari bilan. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Narxini 155 000 so'rayaptilar. U yog'ini bemalol gaplashinglar. Ko'pchiligingizlarni cheriz bank berarmikan, bo'lib-bo'lib berishga berarmikan, yo naqd pulga bir qism kelishtirib berarmikan. Albatta gaplashsa bo'ladi. Qani, yo'fori uyda bola bor ekan. Bemalol kelib pastdagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Sizlar uy joylar reklamaga qo'ymoqchi bo'lsangiz, sotmoqchi bo'lsangiz, tez pastdagi tepadagi nomerlarga aloqaga qo'ysangiz, Sher pozitiv, ya'ni komandamizda qora bola bor. Birgalashib borib, uylarni bu ukamizning kanaliga kirsangiz ko'rasiz. 260 mingtadan oshiq obunachisi bor. Bitta Instagram kanalini o'zida. Sizlar ham uy joylar reklamaga qo'yish xohlasangiz, mana Sher ukamizning kanalida, O'zbekim uylari kanalida tez tepadagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. O'zingizlar ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar.